Assalomu alaykum barcha MMA muxlislariga. Xabaringiz bo'lsa kerak, 20 yanvar kuni hamyurtimiz Zaruhadash faktoriga ko'tariladi. Unga qarshi xitoylik jangchi Sumo Daraja chiqadi. Kelinglar ushbu bo'lib o'tadigan jang kechasini birgalikda qisqacha tahlil qilamiz. Zaruhadash 28 yoshli UFC jangchisi. Esingizda bo'lsa, UFC'dagi birinchi jangida mag'lub bo'lgan. Hamyurtimiz noxlash emas, lekin to'g'risini aytadigan bo'lsak, UFC'dagi birinchi jangiga tayyorgarliksiz qisqa muddat ichida jangga chiqqan edi. Endi nasib bo'lsa, Zaruhadash bu jangiga to'liq tayyorgarlik ko'rib, juda ham yaxshi formada chiqadi. O'zining Instagram akkauntiga trenirovka jarayonlarini, tayyorgarliklarini, videolarini qo'yyapti. Ko'rib aytishimiz mumkinki, juda ham yaxshi jangga tayyorgarlik ko'rmoqda. Zaruhadashovning texnikasiga, ya'ni jang uslubiga keladigan bo'lsak, bazaviy kickboxer hisoblanadi. Kickboxdagi o'pitlarini MMA'da juda ham yaxshi qo'llaydi. Qo'llari va oyoqlari bilan yaxshi kombinatsiya udarlar bilan ishlaydi. Distansiyani yaxshi his qilib, ko'proq o'rta va yaqin masofada jang olib boradi. Nokaut yurishi udarga ega, fizik kuchli. Zaruhadash vzirovnoy, texnichniy jangchi. Kardiosi ham joyida. Jangda tez charchab qolmaydi. Kurashga ham yaxshi tushadi. Raqiblarini parter holatiga olib o'tib, parterda raqibi bilan spokoyni kurasha oladi. Zaruhadash bilan tugatib, xitoylik raqibiga o'tamiz. Sumo Daraja, 24 yoshli UFC jangchisi. MMA'dagi rekordi 10 g'alaba, 3 mag'lubiyat. UFC'da 3 jang o'tkazib, 1 mag'lubiyat, 2 g'alaba bilan ketmoqda. Sumo Daraja'ning texnikasiga, jang olib borish uslubiga qaraydigan bo'lsak, oyoqlari va qo'llari bilan ko'proq zarba yo'llaydi. Seriya udarlardan ko'ra odinochni udarlar bilan ko'proq ishlaydi. Chapaqay, chap stoykada jang qiladi. Stoykada, ya'ni tik turgan holda, uzoq masofada distansiyani saqlab, jang olib borishga harakat qiladi. Chap qo'lida nokaut yurishi udari bor. Oxirgi jangida aynan shu chap qo'lida aniq zarba yo'llab raqibini nokaut qilgan. Sumo Daraja'ning bir zaif tomoni kurashga yaxshi tusha olmaydi. Karyerasida 3 mag'lubiyatlarini parter va sambishonlar bilan yetkazgan. Bu jangda oson bo'lmaydi, lekin ko'p ustunliklar bilan ham yurtimiz g'alaba qozonsa bo'ladi. Stoykada zirvnoy udarlari bilan masofani qisqartirib, seriya udarlari bilan raqibini qiynashi mumkin. Va yana bir ustun tarafi jangda parter holatiga olib o'tishi ham mumkin. Zaruhadashovga hozirda g'alaba juda ham kerak. Suv bilan havodek zaril desak ham bo'ladi. Sababi UFC'dagi mag'lubiyatini yopish kerak. Yanvar kuni bo'lib o'tadigan jangda Zaruhadashovga omad tilab, valet qilamiz. Bizni yorqin g'alabasi bilan xursand qiladi degan umiddamiz.